atom energetikasini atom bombasi paydo bo'lgandan keyin ishlatish boshlashganmidi yoki undan oldinmi atom degan payt yadro degan payt birinchi hissiyot paydo bo'ladigan qo'rquv kvant fizikasi atom energetikadagi atom energetikani fizikasi bilan qanaqasiga bog'liq kvant fizikasida unaqa emas faqat ehtimolliklarni gapirishingiz mumkin bu javobi ham bor xudoga aql o'rgatma bizani ongimiz kvant fizikasini tushunish uchun emas qaysi daraxtda ko'proq banand borligini bilish uchun rivojlangan shrodinger mushugi deyishadi o'zbekistonda kvant mexanikasiga bog'liq bo'lgan qanaqadir jarayonlarni o'tkazishadimi yarim o'tkazgichlar mana shu smartfonlarimizdagi chiplar hammasi ular ham kvant effektlarni hisobiga elektronlarni alohida ko'rish imkoniyatini beradi olib ko'chirishingiz mumkin bitta bittalab atmlarni shu mikroskopni yordamida e uni ham ishlash prinsipi o'sha şey. endi uyogda bizada o'zbekistonda shunaqa apparat borki <laughs> jismni atomlarini mana butun jism turibdi mna telefon turibdi mana shu telefonni mana bu yer joylashgan atomini olib ko'chirish mumkin boshqa joyiga umuman olganda <laughs> o'sha vodorod bombasini portlashi bu bitta juda kichkina juda kam yashaydigan yulduzda odamzodni e, buyuk burchi mana shu vodorod energiyasini qo'llash e, ishlatish agar unni nimalarini qaraydigan bo'lsangiz yashil energetikaga uch xil nimani kiritishadi quyosh shamol u ham kiradi atom <laughs> muammo reaksiyani sekinlashtirib turish yo'q katta portlash u umuman boshqacha misol bir kilo neftdan oladigan energiyangiz bilan bir kilo urandan oladigan energiyangiz solishtirib bo'lmaydigan darajada farqi bor yaqinda siz bilan shu mavzuni gaplashaman deb ya'ni atom energiyasi o'zi yadro bomba ishlashini gaplashaman deb open gaymerga borib kelmoqchi edim birinchi bo'lib chunki mm -hmm. mana shu kinoni asosida keyin gap boshlab ketmoqchi edim kino kinoteatrlarda yo'q bo'lib qoldi borgani ulgurmadim po'lat aka bilan podkast o'tkazaman deb shu internetda kutib o'tiribman shu kino chiqishini chiqmayapti qarasam riverada bo'layotgan ekan kechasi o'sha aytib berganimdiki kechasi bo'layotgan bo'lsa ham borib bitta o'zim borib keldim ko'rib keldim shundan keyin savollar paydo bo'ldi darrov kinoni ko'rib o'tiribmanda o'zi kinoni ko'rib o'tirgan paytimda a mana bu joyini so'rayman a mana bu joyini so'rayman deb o'tirman o'zi siz bilan bugun atom energiyasi yadro bomba haqida gaplashmoqchi edim bitta ikkita narsani tushuntirib berishingizni xohlagan bo'lardim masalan hozir agar noto'g'ri aytib qo'ysam to'g'irlab yuborarsiz yadro bombasi atomlarni bo'linishidan chiqadigan energiya asosida ya'ni o'sha energiya chiqadi atrofni atrofga energiyani tarqatib yuboradi shundan ударный volna paydo bo'ladi to'g'rimi va nima deydi kislorod yonib ketishni boshlaydi kislorod yonmasligi ham mumkin u nima emas bir majburiy qismi emas agar yetarlicha katta bo'lsa quvvati boshlanib ketishi mumkin n unda ham e kislorod emas vodorod atmosferada ha vodorod mm, mm. nimada atom portlashlarda shu paytgacha yetmagan hech qaysini quvvati termoyadro bombalarida bo'lishi mumkin vodorod bombalarda o'zi nimada sovetlarni vodorod bombasini sinovi bo'layotgan payt shimolda sh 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 qaysidir oroldamidi hozir aniq eslolmayman -yangi yerde, A, boşlandı, boşlandı durdu, yo yangi yerda yosh shitsberginda yo qayoqda portlash boshlandi yonishni boshladi boyagi katta shar yonib turibdi havoga ko'tarilib ellik ikki minutgacha o'chmagan salkam bir soat yonib turgan jarayon mm. to'xtamasdan uni orasida shu olimlarnimi harbiylarnimi ba'zi birlari boyagi o'sha şey, open gamer qo'rqqan atmosferani o'zi yonishni boshlaydi degan narsa boshlandi deb o'ylab shunaqa kuchli qo'rqib ketgan bo'shanib yuborgan boyagi joyda ko'rib turgan joyida <laughs> bu ya'ni qanaqadir rasmiy dokumentlarda e <laughs> bor narsami endi bilmadim rasmiy dokumentlarda protoko olimlar bo'shahni orga o'qigandim hozir eslolmayman kelmaydi adashmasam haligi xirasima degan kitobchamidi aytishlaricha shundan keyin xrushovga rosa bir stress hisobot yozib berishganidan keyin boyagi yadro qurollarini chegaralash kamaytirish haqidagi kelishuvlar nimalar boshlangan deyishadi endi qanchalik rost kim biladi lekin oltmish sakkizinchi yillar adashmasam o'zi mana shu joyini tushunmagan edim atom bo'lingan paytda o'zi atom nima yordamida bo'lishadi ba'zi atomlar o'zi bo'linadi umuman mana agar o'sha mendeleyev elementlarni qarab borsangiz bo'linish bor shunaqa temirdan oldingi yengil elementlar bor temirdan keyingilari bor og'ir elementlar misol uchun vodorodni molekulasiga har bitta atomni alohida ma'lum bir vazni bor endi yani misol uchun bir gramm deylik aslida birliklari boshqacha gramm emas tasavvur qilaylik bir gramm gram. ikkita vodorod atomi birlashib molekulaga aylangan payti ikki gramm emas sal kamroq bo'ladi massasi boyagi massani bir qismi energiyaga aylanadi bularni ushlab turgan <laughs> boyagi enshteynni formulasi bo'yicha mc kvadrat e, endi atomni ichida yadrodagi zarrachalar ham odatda shunaqa yengil elementlar uchun og'ir elementlarda qaysidir joydan boshlab teskarisi bo'lishni boshlaydi uranda masalan yoki plutoniyda olib qaraydigan bo'lsangiz yadrodagi hamma proton neytronlarni massasini qo'shib chiqsangiz yadroni o'zini massasi undan sal ko'proq ya'ni ortiqcha energiya bor i mm -hmm. e boyagi ortiqcha energiyani tashlab yuborish uchun yadro o'zidan o'zi mm -hmm. parchalanib ketadi mm -hmm. qanaqadir ehtimollik bilan agar e, yetarlicha ko'p yig'ib qo'ysak e, bu to'xtamasligi mumkin o'sha uranni parchalanishida uranni yadrosi bo'linadi ikki yuz e, e besh ikki yuz o'ttiz besh y uranniki yadro parchalanadi parchalangan payti o'sha ikkita bo'lagi qoldi yana uchta neytron uchib chiqadi boyagi neytron keyingi yadroni uradi uni ham bo'lib yuboradiha mana shuni esht zanjir bo'lib ketadi bo'lingan payt undan chiqqan neytron boshqa atomga yetib borganda u atom ham o'sha energiyasi ko'paygani uchun ha logika shunda ya'ni neytron chiqib ketadi boshqa atom yoniga boshqa atomda ham ortiqcha energiya paydo bo'lgani uchun u ham bo'linishni boshlaydi u bo'linganda ketadi yana bo'linish boshlaydi и mana shundan kelib chiqib o'sha atom uh, bombasini open gamer kinosida yaratishayotganda <coughs> ular o'sha qo'rqishguvdiku atmosfera yonishi to'xtamaydi deb u sal boshqacharoq jarayon atmosferadagisi shu shu logikaga bog'liqmi shunga tegishli joyi bor faqat u yerda teskarisi endi boya yengil elementlarni olsangiz yadrolarni ularda parchalangan payt emas qo'shilgan payt energiya ajralib chiqadi ikkita vodorodni yetarlicha tezlashtirib turib to'qnashtirib geliyga aylanib qanchadir energiya chiqishi mumkin yulduzlarni yulduzlarni yonishi <laughs> shuni hisobiga yulduzlarni yadrosida vodorod qo'shilib geliyga aylanadi endi uni uchun shu shunchalik katta tezliklarga yetishi uchun boyagi yadrolar yaxshigina isitish kerak qizdirish kerak hozir <laughs> masalan nimalarda lazer <laughs> nuri bilan isitmoqchi bo'lib ko'rishadi <laughs> boshqa openg rog'orqani boyagi yadro bomba parchalanishda ishlaydigan bomba portlagan payti atrofidagi havo yetarlicha qizib ketsa unda boyagi teskari qo'shilish reaksiyalari boshlanishi mumkin deb shundan mm -hmm. qo'rqqan odamlar ham hozir tushunib olishi uchun agar kimdir opengeymer <laughs> ko'rmagan bo'lsa olimlar yadro bombasini yasayotgan paytda ular qo'rqqan narsa shu bo'lganki portlash ro'y bergan paytda portlash bitta joyda qolib ketmaydi ana shu reaksiyalar ro'y amalga oshgani uchun zanjir reaksiyasi ro'y berib atmosfera hamma yoqda yonib ketib shu bilan to'xtamay butun yerni yondirib yuboradi deb qo'rqishgan bu nega amalga oshmagan shunaqa bo'lmagan portlash energiyasi tez yoyilib ketganidan manimcha balki bir nozikroq joylari ham bordir xuddi shu prinsipda mana vodorod bombasi ishlaydi lekin ua undanham kuchliroqyo hajmda o'sha vodorodni ma'lum bir izotopi to'plangan kichkina ichida mm -hmm. yadro bombasi bo'ladi termoyadro bombada portlash boshlanishi uchun avval boygi yadro bombani portlatish kerak bu boyagi vodorodni yaxshigina isitib yuborganidan keyin u yoqda уже слияни reaksiyalar boshlanadi fue ketdi endi u uyoqda yopiq hajm portlashni butun energiyasi ichiga ketdi hech qayeqqa qochib ketolmaydi hammasi boyagi vodorodga o'tadi ochiq joyda portlatgan paytingiz tez tarqab ketadi atrofga balki shuning uchundir hmm. ya'ni bitta joyda hmm. yetarlicha konsentratsiya bo'lmagani uchun hmm. atom energetikasini atom bombasi paydo bo'lgandan keyin uh, ishlatish boshlashganmidi yoki undan oldinmi um, birinchi bomba birinchi bomba paydo bo'lgan keyin atom energetikasini aynan mana ishlatish uchun energiya sifatida ishlatish boshlashgan to'g'rimi nega mana shu usul paydo bo'lganda energetika muammosi hal bo'lib ketmagan birdaniga ya'ni Uh, bu boshqa uh, energiya manbalariga qaraganda ancha samaraliroq usulku u uh, uh, faqat xavf debmi yoki boshqa qanaqadir uh, fanga bog'langan qanaqadir chegaralari bormi yo xavf qo'rquv asosan misol hozirgi mana reaktorlarni ko'pi xavfsizligi ham boshqasi ham yaxshigina baland nimada lekin odamlarda baribir o'sha xotirada bor o'sha bombalar bo'or bo chernobilda bo, bo'lgan gap fukusima ishlab turgan paytiku yaxshi lekin nimadir buzilib ketsa mabodo portlab yuborsa effekti juda yam kuchli endi mm -hmm. u ham um, mundoq olganda nisbiy bir nima nimada boyi hindistonda kimyo zavodi portlagan payt union karobayt adashmasam chernobildan ko'ra ko'proq bo'lgan zarari bevosita zarari atrofdagi yerni zaharlanishi ham boshqasi ham lekin endi shunaqa bo'lib qolgan hozir uh, atom degan payt yadro degan payt birinchi hissiyot paydo bo'ladigan qo'rquv mm -hmm. <laughs> ko'pchilikda o'zi adashmasam uh, atomni atomli energetika ishlash uh, prinsipi mana shu atomlar bo'lingan paytda energiyani ajratganda uh, ular qaytadir ko'rgandim suvni qizitadi suv keyin o'sha qiziganligi uh, nima deydi o'sha qiz, qiziganini energiya sifatida ishlatishadi to'g'rimi keyin uh, обратно sovutiladi и обратной jarayon qaytarilaveradishunaqa uh um, mana o'zi open gemeri ko'rayotgan paytimda agar ko'rgan bo'lsangiz u yerda shu испытания ya'ni sinov jarayoni o'tayotgan paytda ular portlovdan j unaqa katta uzoqlikda turmasdan haligi oynachalar orqali qarab o'tirishadiku portlovga man eshituvdimki agarda masalan siz o'zi mana shu portlaydigan o'sha qo'ziqorinni ko'rsangiz mm -hmm. o'zi ko'z oldingizda ko'rinsa sizga se, bo'ldi уже radiatsiya olasiz degan teoriyani işte, eshitib na, nazariyani işte, eshitgandim dozalari har xil bo'ladi yaqin uzoqlikga qarab agar yetarlicha uzoq bo'lsangiz unaqa bir katta zarar nima qilmaydi yaponiyada uh, mitsubishini bitta injeneri ismini eslolmayman hirasimaga xizmat safari bilan kelgan aynan bomba tushgan kun yetarlicha yaqin bo'lgan boyagi portlashga tirik qolgan bir nima bo'lib endi kuyib ketgan terisi lekin tirik qolgan yurib eng o'sha eng yaqin buzilmay qolgan stansiyagacha yetib borib poyezdda nagasakiga qaytgan ham keyin nagasakiga bomba tushgan u yoqda ham tirik qolib yaqinda mana to'qson ikki yoshidami o'ldi ikkita portlashni guvohi bo'i bo'lgani bilan kuygan bo'lsa demak radiatsiya dozasini ham olganku u odam to'g'rimi shunchaki unaqa bir katta bo'lmagan shekilli o'zi to'g'ridan to'g'ri radiatsiyani unchalik ham nimasi yo'qu zarar yetkazadigan darajada yaqin bo'lsangiz radiatsiyadan emas o'sha yonib ketishdan boshqadan qo'rqish kerak lekin suvda qolib ketadi yerda qolib ketadi suvi ichasiz meva cheva yeysiz atrofdan boshqa to'xtamay zaharlab boradida aytgancha mana radiatsiyani bu xavfli narsaligini bilamiz mana masalan agarda radiatsiya dozasini odam katta dozasini odam olsa o'lishi mumkin juda judayam nima deydi sog'lig'iga juda judayam katta zarar bo'ladi o'zi radiatsiya o'zi nima u fizika taraflama tushuntirib bersa nurlanish ну да nurlanish nurlanish degan so'zni nimasi bu atom bomba portlagandagi nurlanish bu o'zimizni o'sha yorug'likka o'xshagan elektromagnit to'lqinlar faqat juda katta chastotali gamma nurlanish deyiladi keyin ma'lum zarrachalar uchib chiqishi mumkin elektronlar masalan u betan nurlanish geli yadrolari alfa nurlanish deymiz asosiy zarari bizaga boyagi gamma nurlanish keltiradi juda yam xuddi mana mikrovolnovkadagi nurlanish bor mm -hmm. uni ham bir necha ming barobar kuchliroq' edi mm -hmm. yoman masalan oddiy odamga nurlanish sanga ta'sir ko'rsatsa o'lasan desangiz nurlanish nimaligini unga masalan tushuntirib berish kerakda ya'ni mm -hmm. uh, u nimadan o'sha odam nimadan tashkil topgan va mana shu nurlanish nimadan tashkil topgan va birgalikda birlashsa odam bilan nurlanish qanaqa ta'sir ro'y beradi ya'ni nimalar o'zgarib ketadi odam ichida mana shu narsani tushuntirib bersangiz o'shanda tushunadida masalan o'sha gamma nurlanishi aytadigan bo'lsak bu elektromagnit nurlar mana yorug'lik radio o'sha mikrovalnovkadagi nurlar ularni hammasi elektromagnit nurlar gamma nurlanish juda ham kuchli elektromagnit nurlar endi nima degani bu elektromagnit nur misol agar bu jismni zaryadlab qo'yadigan bo'lsam atrofida elektr maydon bo'ladi magnit atrofida magnit maydon bor elektromagnit nurlanishda işte, o'zgarib turgan elektr maydoni atrofida magnit maydon hosil qiladi u elektr maydon hosil qiladi tarqaladi bu narsa endi masalan odamni agar eng e, oxirigacha e, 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 ichgacha borsangiz o'sha hujayralarimizdagi dnk molekulalari ham zaryadlangan zarrachalardan hmm. tuzilgan boyagi maydonni ta'sirida bular tebranib nima bo'lib o'zgaradi uzilib ketadi boshqa bo'ladi tushunarli tushunarli да mana shunaqa qiib tushuntirsa bo'ladi demak hammamizni ichimizdagi dnk va moddalarimiz ham zaryadlangan zarracha deb hisoblangani uchun undan kuchliroq qanaqadir zaryad mana shu zarrachalarga ta'sir qilgandan keyin ularni nima deydi o'sha zanjirlari ya'ni arxitekturasi shu katta kuch deb o'zgarib ketishni boshlaydi o'zgarib ketdimi demak ko'pincha salbiy mm -hmm. ta'sir bo'ladi bu да shunaqa b tushuntirsak bo'ladi boshqa tarafdan mana fiziklar mana shu atom energiya energiyasini qanaqa qilib ishlatish mumkin qanaqa qilib portlatish mumkinligini tushunishgan bu bizada standart fizika standartni fizika deb hisoblanadi Aa, manna, rosa, te, rosa, dea, masalang, rosa, a mana kvant fizikasiga rosa rosa tema bo'ldi bu kinoda ham masalan kvantoviy mexanikani rosa suhbat qilishdi kvant fizikasi atom energetikadagi atom energetikani fizikasi bilan qanaqasiga bog'liq atomlarni yadrolarni bog'lab turgan kuchlarni tabiati standart fizika bilan tushuntirib bo'lmaydi o'sha aynan kvant fizikasini ishlatishimiz kerak bo'ladi o'zi mm -hmm. umuman Uh, farqi endi farqi ko'p detallarda chiqib keladi eng asosiy ikkita joyi standart fizikdan farq qiladigan uh, demak endi uh, misol uchun agar man kaptokni olib turib otiborsam ma'lum bir yo'l bo'yicha uchib boradi o'sha izi bor trayektoriyasi bor qayoqqadir yetib boradi uh, standart fizika ishlagan oxirigacha ishlaydigan bo'lganida elementar zarachalarda ham shunaqa bo'lishi kerak bo'lardi masalan proton neytronlar yoki yadrolar bilan lekin o'sha kichkina masshtablarga o'tganingizdan keyin boyagi narsa yo'qolib qoladida aniq bir bu yoqda masalan o'sha nyuton qonunlari bor elektromatizm qonunlari bor <laughs> boshqa bor <laughs> ularni ishlatib turib agar hozir jism qayerda turganini tezligini bilsam keyingi ma'lum vaqtdan keyin qancha bo'lsa ham qaysi joyda bo'lishi qaysi tomonga qarab harakatlanishini hisoblab topish mumkin oldindan aytish mumkin bashorat qilish mumkin deterministik tabiat deyiladi bunga ya'ni boshidagi boshlang'ich holati keyingi holatlarini belgilab beradi kvant fizikasida unaqa emas faqat ehtimollilarni gapirishingiz mumkin ya'ni aniq bilsam ham agar hozir qanaqa holatdaligini va hamma atrofidagi maydonlar kuchlar ahoka faqatgina aytishim mumkin ha misol o'ttiz foiz ehtimollik bilan u burchakga borib tushadi deylik qirq foiz bilan eshikni yoniga borib tushadi и uh, qaysi aynan qaysi biri bulardan bo'lishini bilolmaysiz faqat uh, qaysi qaysini imkoni ko'proqligi uh, endi boyagi agar o'sha ma'lum bir yo'ldan uchib borib ma'lum bir joyga tushishdiga shu narsani shu mantiq qo'llaydigan bo'lsak kvant zarralar bitta yo'l bo'ylab harakatlanmaydi ular go'yoki bir vaqtni o'zida hamma iloji bo'lgan yo'llarni qandaydir qilib tekshirib chiqib bittasini tanlagandek bo'ladi endi bunaqa degan paytimiz xuddi elektron ıı, ongi bor miyasi bor o'ylab ha bu yoqdan ketaman deb tanladi deb nima qilishi mumkin unaqa emas shunchaki o'sha şey, hamma o'tishi mumkin bo'lgan hamma yo'llarni <m> har -hmm> bittasiga ma'lum -hmm> bir son mos qo'yiladi boyagilarni yig'indisiga qarab turib qayoqda bo'lishi qanaqa holatda -hmm> bo'lishi shunga qarab kelib chiqadi ikkinchi farqli joyi o'sha yorug'likni oladigan bo'lsak elektromagnit to'lqin deymiz go'yoki bir uzluksiz bir narsa ketib turibdi kvant fizikasi aytadi unaqa emas deydi u kichkina alohida alohida portsiyalardan iborat deydi xuddi bir zarrachalarni oqimiday shu ikkita narsani hisobiga so ancha muncha matematikasi bo'yicha tuzilishi bo'yicha standart fizikadan juda yam farq qiladigan bir narsa kelib chiqadi ya'ni agar mana bunaqa desak to'g'ri bo'ladimi mana makro darajada narsalarni tabiatni o'rganayotganimizda standart fizikani qo'llash mumkin <laughs> agarda atom darajalariga ketib qolsakyerda kvant fizikaga o'tib ketamizda standart fizika ishlamay qoladi <laughs> ha shunaqa b'i shunaqa desak bo'ladi yaqinda qaysidir podkastda eshityotgandim yoki videomi edi eynshteyn bilan qaysidir bitta olim ismi esimda yo'q bahslashishgan ekanda bor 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 точно bor bahslashgan bor nima degan ekan agarda mana kvant I, at, kvant zarrachalariga biza e'tibor bermasak ular bir holatda bo'ladi va, ula ula va biz ularga qaraganimizda ular bir aniq holatga kelib qoladi va biz qaram ularga ge qaramagunimizcha ular qanaqadir aniq bir holatda ekanligini bashorat qila olmaymiz <laughs> deb aytgandi keyin enshteyn aytgan yo'q jinnimisan unaqa demagan bo'lsa kerak <laughs> mayli mana masalan man agarda bitta ikkita qutini ichiga masalan qo'lqop solsamda bitta qutni ichiga o'ng qo'lqopni solaman ikkinchi qutni ichiga chap qo'lqopni solaman bitta qutini ochganimdan keyin va uni ichida o'ng qo'lqop bor ekanligini ko'rganimdan keyin man aniq ayta olamanki mana bu ikkinchi qutni ichida chap qo'lqop bo'ladi bu degani biza o'sha kvant zarralariga qaramayotgan paytimizda ular qanaqadir o'zini tabiati bo'yicha o'zini xohishi bo'yicha noaniq noaniq nima deydi navbatda harakatlanmaydi deb eynshteyn aytgan ekan bu yoqda ikkita narsa aralashib ketyapti hozir sizni gapirganingizda bittasi o'sha boyagi noaniqlik eshteynga e, e, işte yoqmagan shunchaki qanaqadir bir parametrlarni biza bilmasak kerak o'shaning uchun aniq hisoblab aytolmaymiz deb nima qilgan nimasi bor haligi xatda yozganmi shu bo'rga mashhur uh, bo'lib ketgan gapi bor xudo uh, koinot bilan u uh, nima desa bo'ladi uni o'zbekchada ha shoshqol o'ynamaydi degan ha anaqa в кости бог не играет в кости keyin bo'rni javobi ham bor xudoga aql o'rgatmadean manoda javob bergan o'zi biladi deb boya qo'lqoplar haqidagisi bu boshqa nima endi bu ham qisman shundan kelib chiqadigan narsa lekin shunaqa bo'lib qoladi vaziyatlar bor kvant mexanikada bir biridan deylik umuman juda yam uzoqda bo'lgan ikkita obyekt bog'lanib qolishi mumkin ya'ni bittasiga qarab turib ikkinchisini qanaqa holatdaligini bila olasiz lekin ustiga boyagini mindirsak qaramaguncha holati bilmaymiz deyish ham noto'g'ri o'sha kuzatuv o'tkazmagunimizcha qaramagunimizcha ma'lum holatda bo'lmaydi endi eng oddiy misol mana nimalar bilan qilishadi deylik spinlar ikkita elektron elektronni shunaqa bir xususiyati bor spin deyishadi klassik mexanikada standart fizikada bu go'yoki o'zini o'q atrofida aylanishi mm -hmm. endi kvant fizikada u işte ishlamay qoladi u uh, analogiya uh, elektron qanaqadir bir kichkina shar emas boshqa emas aylanish degan tushunchani o'zi g'alati lekin shunga mos keladigan bir kattalik bor u soddalashtiradigan bo'lsak yo tepaga yo pastga bo'lishi mumkin hech kim kuzatmay turgan elektron tepaga yo pastga bo'lmaydi unda o'sha ikkita holat qanaqadir bir aralash bo'lib turadida hmm. aynan qaragan paytingiz bittasini tanlaydi bittasiga tushib qoladi hmm. endi agar bu bog'liq bo'lsa boshqa elektron bilan uzoqdagi mana bunga qaradingiz bu birdaniga holati o'zgardi masalan tepaga bo'lib qoldi narigisi avtomat pastga bo'lib qolishi kerak u qayoqdan bildi man bu yoqda kuzatish o'tkazganimni qanaqasiga bundan unga uzatilyapti boyagi ta'sir shu narsa yoqmagan eynshteynga işte hu yo'q ular <shunar> boshidan ma'lum bir holatda bo'lgan bo'lishi kerak yoki o'sha holatda bo'lmasa ham kuzatgan payt qaysi holatga o'tishi avval boshidan belgilab qo'yilgan bo'lishi kerak deydi um, uh, eyshteyn işte podolskiy rozen paradoksi uh, deyishadi buni o'sha uh, nima ishlab uh, chiqishgan aniq bir uh, tajribalar -ta -ta ishlab chiqishgan boyagi natijasiga <imitim> qarab ayta olasiz ha rostdan avvaldan belgilab qo'yilgan ekan yoki yo'q rostdan aynan hozir tanladi qaragan paytim mm deb -hmm. endi ma'lum vaqtgacha texnologiyalar yetarlicha bo'lmagan amalga oshirib ko'rish uchun lekin hozir уже aniq bilamiz haqiqatda o'sha kuzatgan paytimiz bitta holatga tushadi mm -hmm. tasodifan tanlab и o'sha paytda ikkinchi u yoqdagi uni jufti u ham holatini o'zgartiradi go'yoki bir joydan boshqa joyga ta'sirni to'g'ridan to'g'ri tuğru uzatib yuborish orada nimalarsiz uh, endi shu narsa fiziklarga ko'piga yoqmaydi chunki uh, avvaliga uh, endi bo'lgan bu, bu g'oya yoqmaydi chunki tushuntirib bera berolmaymiz haliham tushuntirib bera olmaymiz ha ham fizikani o'zi tarixi boshida unaqa g'oyalar bo'lgan o'sha masalan nyuton uh, og'irlik kuchini nimasini chiqargan paytida ham mana agar man birdaniga quyoshni massasini oshirib yuborsam yerga ta'sir qilib turgan kuch ham birdan o'zgarib qolishi kerak degandek fikri bo'lgan keyinchalik o'sha elektromanitizmni ta'siri boshqani sekin hamma shunaqa g'oyaga fikrga kelganki yo'q bir o'rtada o'rtakash bo'lishi kerak bundan bitta jismdan boshqasiga kuchni tashib boradigan mm -hmm. endi necha yillab fizika uzu, o'zini o'zi o'sha shu ramkalarga solib to'g'rilab moslab ortiqcha joyini kesib tashlab boshqa qilib keldida ya'ni o'rtakash bo'lishi kerak degan endi hozir to'satdan yana to'g'ridan to'g'ri haligi bir sehrjodiga o'xshab o'tib qolishga qaytib qolyapmiz g'alati ko'rinadi lekin tajribalar hozir ko'rsatadi rostdan shunaqa bo'lar ekan man ham bitta tajriba haqida eshitguvdim demak devol devorda teshiklar bor tirqishlar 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 bor demak chiroq nurini yo'naltirishadi ana o'sha devorga va ko'z qaramayotgan paytda mana shu fotonlar o'zini bir uslubda tutar ekan ko'z keyin mana shu nurga qarashni boshlaganda boshqacha usulda o'zini tutar ekan mana shu tajribani man adashmasam bir to'rtmi besh yil oldin ko'rib qoluvdim haligacha bu narsa bu fenomen tushuntirilmaganmi bu uh ham -huh. xuddi o'sha boyagi nima bu kuzatmaguningizcha qaramaguninizcha ma'lum bir holatda bo'lmaydi degan narsani o'zi u ham hozir tayyor bu faqat yorug'likda emas zarrachalar bilan ham ishlaydi demak ikkita tirqish buyoq tomondan endi yorug'lik jo'natishni boshlayman masalan fotonlar <fata> o'sha ketyapti agar buni yopib qo'ysam faqat bundan o'tadiyu mana bu yerda qanaqadir bir yorug' dog' paydo bo'ladi mana <fabla> bu chizgan to'sqinlaringiz u yopiq joy aha mana ma bu yerda qanaqadir bir yorug' uh, joy paydo bo'ladi qanchalik uh, yorug'liginichi mana bu masofa bilan ko'rsataman chunki hozir yorug'roq qorong'iroq hio endi bunisini yopsamda bunisini yopsam bu ochiq qolsa unda mana bu yoqda qanaqadir bir yorug'roq nima paydo bo'ladi aha tepasidagi yopiq bo'lgan paytda aha agar bu shunchaki qanaqadir bir koptokylar toshlar bir narsa bo'lganida ikkovini ochgan paytim shunchaki mana bu ikkitasi ham paydo bo'lib qolardida agar qattiq jism bo'lganda yorug'lik to'lqin bo'lgani uchun to'lqinlar bitta joyga mundoq kelishi mumkin ikkita to'lqin mm -hmm. bir xil holatda bir xil mm -hmm. fazada unda qo'shilib bir birini kuchaytiradi yana ham e, yorqinroq bo'lib qoladi mm -hmm. mm -hmm. teskari kelishi mumkin aha ha okay. unda bir birini yo'q qilib olib qaytaga qorong'u bo'lib qoladi o'shaning uchun ikkitasi ham ochiq bo'lgan paytda mana buni o'rniga qanaqadir bir hozir buni chizib olganim yaxshi mana bundoq nimadir bo'lib qoladida ya'ni ikkita yorug' dog'ni o'rniga chiziqlar bo'ladi qorong'u hmm. yorug' qorong'u hmm. e, to'lqinlarda endi tushunarli bu suvda ham ko'rish mumkin shu narsani agar deylik basseynni o'rtasidan to'siq qo'yib ikkita joyini ochib bu yoqdan suv urishni boshlasangiz to'lqin ketadigan hmm. qilib yoq tomonda bir joylarida suv umuman qimirlamay turadi hmm. tovushda tovushda sal qiyinroq ushlash chunki to'lqin uzunliklari katta lekin agar to'g'ri qo'yib chiqilsa masalan ikkita kalonkadan masofalarni aniq tanlab bitta joyda turib hech narsa eshitmasligingiz mumkin ikkalovi baqirib yotgan taqdirda ham endi muammo bo'lgan joyi agar buyoqdan yorug'lik yuborishni o'rniga elektronlarni otishni boshlasam elektronlar kichkina zarrachalar ularda mana bu narsa bo'lishi kerak ikkita yorug'dog' bo'lishi kerak endi yorug'dog' o'rniga elektronlar ko'p tushgan ikkita joy bo'lishi kerakda boshqa joy ya'ni biz uni kuzatish imkoniga ega bo'lishimiz kerak aslida bo'lsa xuddi mana bu yorug'likka o'xshab bunaqa bo'lib qolar qolarekanda endi buni tushuntirish uchun ha demak o'sha zarrachalar ham bir paytlar o'zini to'lqinday ekan degan fikr nima qilishgan hozir mana gapiz bo'ldim сразу anaqa aniqlashtirib yuborish uchun mana shu holatga mana shu holatga qarab turgan paytimizda va anai ikkita teshik ochi turgan paytda agarda chiroq tushsa ya'ni ikkala teshikdan chiqishni boshlasa mana bunaqa u oxirida ko'rsatganingizdeki chiziq anaqa yoruq qorong'i yorug' qorong'i bo'lib qoladi to'g'rimi shundoq ko'z bilan ko'rish qiyin odatda mana bu teshiklarni o'lchami juda judayham kichkina uh -huh. bo'lishi kerak bunaqa paytda уже ko'z ilg'amay qoladi laboratoriyada mikroskopda kuzatamiz buni uh -huh. lekin unaqa bir murakkab narsa emas o'sha o'quv laboratoriyalarimizda universitetda ham ko'rardik yorug'likda <laughs> ha, demak bunaqa bo'lishni o'rniga bunaqa buna bo'ladi to'lqin bo'lgani uchun да ya'ni qarab tursak ha ha qaramasak e... endi umuman olganda qaramasak ham shunaqa bo'lishi şey kerak edi chunki bu to'lqinku to'lqinlarni to'lqinlarga nima farqi bor bizani qaragan qaramaganimiz hmm, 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 hmm. lekin o'sha muammo elektronlarda ham endi shunaqa bo'lib turibdida tü faqat endi yorug' qorong'uni o'rniga ko'p elektron kam elektron bitta yo'li bor tushuntirish hech qanaqa to'lqin emas shunchaki mana bu yoqdan o'tgan ba'zi elektronlar bu yoqdan o'tgan boshqa elektronlar bilan bir biriga to'qnashadi o'shaning mm -hmm. uchun bir joylarga kelib tushadi bur joylarga tushmaydi deyish mumkin lekin agar bitta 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 qilib jo'natsam ham yetarlicha kutib tursam baribir mana bunaqa chiqadi mm -hmm. ya'ni har bitta elektron o'zini to'lqinday tutib turiabdi mm -hmm. e, endi u kun mayli lekin unaqa bo'lsa agar zarralar to'lqin bo'la olsa unda to'lqinlar ham o'zini zarradey tutishi tü kerak to'lqinlar ham o'zn yorug'ligimiz ham ko'p kichkina zarrachalardek bo'lishi kerak demak deydi yorug'likni har bitta zarrachasi boyagi elektronlarga o'xshab har ikkala teshikdan o'tib bitta zarrani yani o'zi end buni tasavvurimizga sig'maydigan narsa bo'linib ketib ikkita teshikdan o'tish ham emasda bu bitta zarracha ikkiga ajraldida ikkita teshikdan butunligicha qolib turib bir vaqtni o'zida ham bu yoqdan ham bu yoqdan go'yoki o'tdi <hı> и uh, yo'q deydi olimlar aytadi bittasidan o'tish kerakku deydi detektor qo'yadi bitta teshikni yoniga agar shu joydan o'tsa ovoz chiqaradi bilamiz bu yogdan unisidan o'tsa ovoz chiqadi detektorni qo'yishingiz bilan mana u yo'l yo'lni o'rniga bu bo'lib qoladi тоесь qaramay turgan paytimiz bu qaragan <laughs> paytimiz bu <laughs> и xuddi shu narsa elektronlarda ham agar yorug'lik o'tganini emas o'sha shu joydan elektron uchib o'tganini qanaqadir aniqlash imkonini beradigan asbob qo'yilsa и boyagi narsa ham misol uchun spin tepaga yoki pastga ekanini qaramaguncha bilmasligim ham xuddi shu mexanizm u ham ya'ni kuzatuvchini qo'shishingiz bilan butun sistema o'zgardida endi bu endi to'sig'i bilan yorug'lik emas bu to'siq plyus yorug'lik plyus kuzatuvchi bu yangi boshqa sistema shuning uchun buni ishlashi ham boshqacha mana shu paytda qanaqadir qadamlar qanaqadir rivojlanish bormi shu holatni tushuntirib berish uchun ya'ni qanaqadir hech bo'lmasa gipotezami tushuntirish deganda tagidagi matematikasini to'liq bilamiz mm -hmm. uh, nimaga unaqa bo'lishini uh, endi kundalik boyagi intuitiv tafakkurimizga sig'adigan yo'lda tushuntirish lekin iloji yo'q shunchaki bizani ongimiz kvant fizikasini tushunish uchun emas qaysi daraxtda ko'proq banan borligini bilish uchun rivojlangan to'g'ri to'g'ri po'lot aka mana masalan bu masalani hamma ham tushunmagan bo'lishi mumkinda yana boshqa qanaqadir tajribalar bormi mana shu paradoksal holatni ko'rsatib beradigan hayoliy tajriba bor bo, shrodinger mushugi deyishadi eshitgan hmm. ham bo'lsangiz kerak xuddi shu narsani aytadi mana atom olaman deydi bir soatni ichida parchalanib ketishini ehtimolligi ellikga ellik bo'lsin boyagi atmni deydi endi shu atom parchalangan payti buni ilg'ab olib zahar solingan shishani sindiradigan mexanizm qo'yaman yoniga buni bitta qutiga solaman mushukni solaman qutini ichiga ichigada yopaman endi <laughs> deydi biza kuzatmayapmiz quti de yopiq demak atom bir vaqtni o'zida ham parchalangan ham parchalanmagan boyagi shisha ham siniq ham butun demak mushuk ham tirik ham o'lik deydi endi qaramaganimizcha <laughs> buni shridinger mana bu g'oyani bema'niligini ko'rsatish uchun o'ylab topgan yechilgan savol aslida lekin mana <pop> bu pop kulturaga o'tishi qiyin paradokslarni o'zini o'tishi ha chunki bu qandaydir vau effekti bor yechimi shu vau effektni yo'q qilib yuboradi ko'pincha qolib ketadi aslida shrodingerni xatosi kuzatuvchi deganda aynan bir tirik odam kelib qarashi kerak deb tushungan asli kuzatuvchi bu o'sha jarayon ro'y berdi yo ro'y bermadi yo qanaqa holatda ekanini aniqlab beradigan har qanaqa narsa bu kuzatuvchi o'sha shishani sindiradigan detektorni o'zi kuzatuvchi e, raz u yoqda kuzatuvchi bormi demak boyagidaki aralash holat bo'lmaydi yoki parchalangan bo'ladi yoki parchalanmagan bo'ladi bir vaqtni o'zida ikkalovi bo'lmaydi mushugimiz e, ham yo o'lik yo tirik lekin bir vaqtni o'zida ham o'lik ham tirik emas kvant fizikasi bo'yicha man masalan o'zbekistonda uh, qanaqadir o'rganishlar bormi ya'ni äh, kvant fizikasini o'rganadigan qanaqadir jarayonlar o'zbekistonda ham o'tkaziladimi ma? yoki masalan mm -hmm. open gamer kinosida esimda bor u adashmasam berkligami o'zi olib keluvdi kvant mexanikasi fanini ya'ni undan oldin uni u yerda o'rganishmayotgan edi so'ramoqchi bo'lgan narsam masalan o'zbekistonda kvant mexanikasiga bog'liq bo'lgan qanaqadir jarayonlarni mm -hmm. o'tqazishadimi yoki umuman um kvant fizikasi ko'pincha tadqiqotlar nazariy bo'ladi amaliyotda qanaqadir bir texnologiyalarda yok boshqalarda lazerlar mana to'liq kvant effektlarni asosida ishlaydi lazer fizikasi o'zbekistonda bor <laughs> um, yarim o'tkazgichlar mana shu smartfonlarimizdagi chiplar hammasi ular ham kvant effektlarini hisobiga u ham bir qiziq narsa Uh, elektronni bitta holati bor ikkinchi holati bor orasida ancha katta elektron uchun katta endi uh, energiyalar farqi bor shu energiyani qayoqdandir agar elektron olmasa uyoqqa o'tmasligi kerak uh, standart fizika bo'yicha kvant fizika aytadi yo'q qanaqadir kichkina bo'lsa ham shansi bor o'tib ketishini deydi и e, mana hmm. yani, bu yarim o'tkazich hammasi o'shani hisobiga ishlaydi ya'ni smartfon bu aslida uh, kvantv pribor mundoq olganda g'alati eshitilsa ham keyin u ham osha kvant fizikasini katta masshtablarda namoyon bo'lishi o'ta oquvchanlik jarayoni bor suyuqligingiz endi qanaqa qilib aytsa bo'larkan buni shu daraja suyuq bo'lib ketadiki suyuqlik har qanaqa teshikdan o'tib ketishi mumkin deylik idishni ichiga solib qo'ysangiz ichida turmaydi qoplab uboradi plyonka bo'lib tashqarisiga ham chiqib bu anaqaga bog'liqmi mana masalan biza ham mana qo'limni mana bunaqa birlashtirganimda bu aslida ikkala qo'lim bir biriga asli tegib turmayaptiku to'g'rimi ya'ni orasida qanaqadir ha orasida qanaqadir masofa qoladiku va bu nega bunaqa effekt erishilgan chunki mana qo'limdagi atomlar bir biriga tortish kuchi deb bir birini o'tqazibyubormaydi to'g'rimi adashmasam да то есть bir birini itarib turadi o'tqazib yubormaydi ortiqcha yaqinlashib ketsa itaradi bir birini uzoqlashsa tortadi ha, ha to'g'ri to'g'ri tushunyapmanmi mana shu suyuqlikda mana shu effekt yo'q shu uchun o'tib ketadi shunaqa desak ham bo'ladi endi yo'q murakkabroq asli tagidagi mexanizma lekin shunga o'xshash mm -hmm. suyuqlikni o'zida ichida nima bo'ladi ishqalanish bor agar masalan ariq yoi daryoga qarasangiz chetroqlarida suv sekinroq mm -hmm. oqadi o'rtasida tezroq endi mm -hmm. chetda nega sekinligini tushuntirish mumkin chunki qirg'oqqa ishqalanadi qirg'oq mm -hmm. uni to'rmizlaydi lekin undan keyingi qatlam masalan o'rtasidagichalik tez emasda u chunki boyagi birinchi sekin oqib borayotgan qatlam bilan mana bu ikkinchi qatlam endi ishqalandi xuddi o'ta oquvchan suyuqliklarda shu effekt yo boyagi ichki ishqalanish yo'q hisobi o'ta o'tkazuvchanlik bor umuman qarshiliksiz tok o'tishi u ham kvant effekt endi o'ta oquvchanlik o'ta o'tkazuvchanlikni ikkalovi ham judayam past temperaturalarda bo'ladi o'ta past agar o'sha o'zimiz har kunlik selsiyda o'lchasangiz minus ikki yuz yetmish minus ikki yuz oltmish to'qqiz shunaqa yaqinroqda bir karis olimlari xona temperaturasidagi o't o'tkazuvchanlikni topdik deb chiqishuvdi bir ikki hafta o'tib yo'q bu shunchaki boyagi ular ishlatgan namunalardan tashqaridan nima bilandir ifloslangani ham mm. nazariy bilimi yetarli emasligi formulirovka в sabblshunaqa deb o'ylashgan hozir mana shu suyuqlik haqida gapirdingizku o'ta suyuq suyuqlik bu boshida yaxshi tushunmadim bu уже bor narsami yoki bu nazariyami agar geliyni yetarlicha sovutsangiz shunaqa bo'lib qoladi va shunaqa effekt ro'y bergan kuzatilgan aha hozir endi pop savol bo'ladi pop kulturaga bog'liq savol chunki boshimga shu narsa kelib qoldi fantastik kinolarda ba'zi bir sупер gеоlarni qobiliyatlarini ko'ramizku devorlardan o'tib ketadigan qobiliyatlarini mana shu narsani ya'ni mana shu super suyuq suyuqlikka bog'liq narsani boshqa narsalarga qo'llash imkoniyati bormikin nima deb o'ylaysiz qaysi ma'noda ya'ni masalan mana suyuqlikka e, любой boshqa jismdan o'tib ketish qobiliyati bor bo'lsa o'tib e, ketish deganda qo'limni ishidan o'tib ketolmaydi ha lekin ikkita barmog'imni orasidan o'tib ketadi ha bo'ldi bo'ldi bol, man, man demak noto'g'ri tushundim yoib ushlab tursam chunki bankani ichiga solsa o'tib ketadi deb tushundimda siz o'ylagan narsa nimada bor alohida al kvant zarralarida bor ya'ni mana elektron bemalol devorni bu tomonidan u tomoniga o'tib qolishi mumkin hmm. agar umuman endi haqiqiy devorimiz bu atomlar orasida bo'shliq boshqa nimadir bilan to'lib turgan bo'lgan taqdirda ham agar juda qalin bo'lmasa o'tib ketishi mumkin hmm. ma'lum bir ehtimolligi uh, bor o'sha mm, nimaga o'xshatish xuddi teleportatsiya bo'lgandek mana devorni bu de, man, tomonidan yo'q bo'lib qolib u tomonida paydo bo'lib qolishi mumkin uh, boyagi aytganim u yarim o'tkazgichlarda bitta holatdan boshqasiga o'tishi mumkin emas bo'lsa ham u ham shu effekt natijasi tunnel effekti deyiladi mm -hmm. keyin hozir uh, mana um, bu ko'proq rustamni sohasi uh, uh, skanerlovchi tunnel mikroskop degan qurilma bor alohida uh, elektronlarni ko'rish imkonini beradi mm -hmm. uh, ya'ni kattalashtirish darajasi o'sha misol mana elektronlarni alohida ko'rish imkoniyatini beradi elektronlarni yo atomlarni agar hozir yo'q atomlar atomlar molekulalar no lekin o'sha mana uni misol mikroskopda kattalashtirib qarasam stolni usti silliq emas chunki ha g'adir budir bo'ladi tushunarli polirovkasi yaxshi ideal polirovka qilsangiz ham agar boyagi stm bilan qaraydigan bo'lsangiz baribir g'adir budurlik ko'rasiz уже alohida boyagi molekulalarni nimasini hisobladi u bor elektron institutida ularda bor demak ularda agarda mana masalan jismga qarasangiz ana shu mikroskop orqali atomlar mana shu jismni tashkil qilib turganini ko'rsa bo'ladi п alohida faqat u ham emas olib ko'chirishingiz mumkin bitta bittalab atomlarni shu mikroskop yordamida uni ham ishlash prinsipi o'sha endi u yoqda oddiy mikroskopda yorug'likni hisobiga ko'ramiz u igna bo'ladi boyagi igna nimani jismni sirtidan atrofida yuradi uning uchun zaryadi bo'lishi kerak boshqa endi jismni sirti o'zgargan joyda igna ham ko'tarilib tushib ma'lum bir masofani ushlab turadida и uni ham ishlash prinsipi o'sha ignani uchidan jismni sirtiga elektronlar boyagidaki tunnel effekti hisobiga o'tib ketishini nimasi shu narsada qurilgan boyagi ishlash prinsipi bu mikroskop u bor o'zbekistonda o'sha sobiq elektronika instituti hozir ion plazma lazer texnologiyalari instituti ancha wow. qimmat qurilma <laughs> <A, laughs> arzon bo'lsa g'alati bo'lgan bo'lardi bo'lardi ya'ni bizada o'zbekistonda shunaqa apparat borki jismni atomlarini mana butun jism turibdi mana telefon turibdi mana shu telefonni mana bu yer joylashgan atomini olib ko'chirish mumkin boshqa joyiga va strukturasi shu deb uzgar, o'zgarmaydi de, prosta ko'chirilgan bo'ladi bo'ldi birinchi sinovda qirq uh sakkiztami -huh. atomdan u bizda emas umuman eng birinchi sinovda ibm laboratoriyalarida yasalgan birinchi shu uh qirq sakkizta atomni o'sha ibm logotipini shaklida joylashtirib chiqishgan nimani ustiga metal plastinkani ustiga mm -hmm. a bu o'zi так nima qilishini tushundik a qanaqa maqsadlarda ishlatilinadi bu narsa endi eng o'sha birinchi hayolga keladigani bu boyagi kattalashtirishi uni ya'ni oddiy mikroskop yordamida elektron mikroskop yordamida ko'rolmaydigan jarayonlaringizni stm bilan kuzatish mumkin uh, uh, ular uchun endi nima joyi uh, asosan materialshunoslik bilan shug'ullanishadi yangi qanaqadir uh, mm -hmm. qotishmalar olish boshqalar ko'pincha ularni xususiyatlari boyagi uh, panjaradagi atomlarni geometriyasiga ge bog'liq qanaqa joylashishi mm -hmm. bir biriga nisbatan mm -hmm. boshqa mm -hmm. bu bo'lsa shuni ko'rish imkonini beradi va beberlinni atrofida rosa bir nima bo'lgandi esigizda bo'lsa o'sha rustam aralashib qolib bular demak man ham mo'jizaviy karal kalsiyi boshqa nimada u yoqda spektroskopda tarkibini o'rganib chiqib oddiy o'sha deylik ohaydagi kalsiydan farqi yo'q deb chiqqanidan keyin mm -hmm. ular ha u nanotnologiya nanotexnologiyalarni hisobiga ishlaydi bizani kaltsiyimiz sizlar uni ko'rolmaysizlar degan shu payt javob qaytardimi yo'qmi lekin aynan o'sha nano ko'radigan darajadagi nimada bu va man bu narsani bilmadim hozir quvoncham ko'zlari kattalashib ketdi bu narsani eshitgandan keyin kuzatib o'tiribman ну u ko'proq rustam akani mavzulari dedingizku наверное ular bilan chuqurlashish to'g'riroq bo'ladi bu mavzuga mm -hmm. gaplashayotganimizda yana bitta narsani eslab qoldim bobomurod aka ahmedov chaqrguvdim mm -hmm. podkastga o'shanda aytuvdilar nima vodorodni yoqib energiya olish mumkin deganedilar o'sha payt o'zi butun koinot vodoroddan tashkil topgan dastlabki dastlabki vodoroddan tashkil topgan deb aytgandilar element ham vodorod ha topken и uh, uh, open geymer kinosida ham uh, mana mana shu atom atom bombasini portlashni uh, super новы ya'ni uh, yulduzni portlashi bilan tenglashtirgan edi ya'ni prinsip ishlash prinsipini uh, vodorod bombaniki ishlash prinsipi vodorod bombaniki shunaqa uh, demakikiaga uh -huh. o'xshaydi umuman olganda o'sha vodorod bombasini portlashi bu bitta juda kichkina juda kam yashaydigan yulduzda mm, uh -huh, uh -huh, uh -huh. demak uh, vodorod bombasini biza aytsak bo'ladi agarda portlatishsa bu shahar ustida bu yangi shahar ustida bitta yn yulduz portlagandek desa bo'ladi <laughs> vodorod bombasini mavzusiga mana bobomurodga ham aytguvdilar podkastda bizani vodorod o'rab turibdi dastlabki cheksiz va odamzodni buyuk e, burchi mana shu vodorod energiyasini qo'llash ishlatish ya'ni qo'llab olib cheksizku o'ziz aytganingizdek mana bitta vodorod atomi ikkinchi vodorod atomi atomi bilan qo'shilsa geliy hosil bo'ladi va mana shu geliyga qaraganda mana shu ikkita atomni massasi kamroq bo'lgani uchun ular qo'shilgan paytda massasi ko'payadi va ortiqcha massasi ajralib chiqqani uchun energiya ajraladi ya'ni kerak emas massasi ajralib ketib mana shu ajralib ketgan ener, massasi energiyaga aylanadi mm -hmm. deb tushuntirib berdingiz oddiy masalan butun jahon tasvirini ko'rib turmagan odam darrov savol berishi mumkinda nega mana shunaqa bo'lsa nega shunaqa cheksiz energiyani ishlatishimizga imkoniyat bor bo'lsa qanaqa ishlatish kerakligini bilsak haligacha uni ishlatmaymiz haligiacha там ko'mir yoqamiz yashil energetika bor aes bor ya'ni atom energetikasi nega vodorod energetika, energetikasini qo'llamaymiz haligacha ham yuz foizga yuz foiz ko'rinishda birinchi sal boshqa narsaga to'xtab ketmoqchiman yashil energetika dedingiz qiziq narsa agar onni nimalarini qaraydigan bo'lsangiz yashil energetikaga uch xil nimani kiritishadi quyosh shamol bu ham kiradi atom chunki <laughs> atom energiyasini deydi muammosi asosiysi chiqindilarda chiqindilar mm -hmm, mm -hmm. to'g'ri saqlansa hech qanaqa zarari nimasi yo'q atrof endi avariya bo'lmasa mana shuni ham uzr esimizdan mm -hmm. chiqib qolmagan chiqindilar haqida ham keyin gaplashsak endi termoyadro energiyasi o'sha vodorod energetikasi deylik ya'ni yengil elementlarni sintez qilib nima qilish orqali uni endi birinchidan samaradorligi ancha kattaroq atom energetikasidan yadro energetikasidan ikkinchidan bunaqa nimalari yo'q deylik o'sha uran reaktorlarnikiga o'xshagan chiqindilari yo'q ham xavfsizlik nimada agar yadro elektr stansiyasida o'sha reaktorizda uran yo turibdi asosiy muammo reaksiyani sekinlashtirib turish sekinlashtirish hisobiga yo sovutish bu bitta yana aynan boyagi zanjir reaksiyasi ortiqcha tez bo'lib ketmasligi tezlashib ketsa bu уже portlash bu reaktor emas bomba bo'lib qoladi bombani uh, go'yoki kuchini pasaytirib reaktorga aylantirish haligi quturib yovvoyi nima qilib yotgan hayvonni tinchlantirish asosiy masalada agar mabodo buzilib qolsa boyagi mexanizmlarimiz boshqamiz avariya bo'lsa qanaqadir kimdir qaramay qolsa vaqtida chernobil chernobil nimada termoyadro energetikasida vodorodda u yerda teskari masala asosiy vazifa qaytangi yetarlicha kuchaytirib turish chunki oddiy sharoitda bu narsa bo'lmaydi ikkita hozir ikkita uh, vodorod atomini bir biriga qarab otsam ular yadrolari qo'shilib geliyga aylanmaydi shunchaki vodorod molekulasiga aylanib qoladi juda uh, katta tezliklar kerak endi uh, unaqa mikrozarrachalarni tezlashtirishni bitta yo'li o'sha uh, deylik gaz ko'rinishida bo'lsa boyagi gazni qizdirish mm -hmm. и e, temperaturalar juda katta bo'lishi kerak o'sha uh, atom portlashini markazidagi uh, bosim atm portlashini markazidagi harorat darajasigacha ko'tarish kerakda agar uni epla olsak mana reaksiya kesib turibdi energiya ajralib turibdi avariya bo'lib qoldi o'chib qoldi qurilmalarimiz bu degani reaksiya bo'lishi uchun yetarli bo'lgan sharoitda endi ta'minlab berolmaymiz o'z o'zidan so'nib qoladi <laughs> chernobilga o'xshab portlab ketmaydi shunchaki u'chib qoladi xavfsiz <laughs> juda <laughs> xavfsiz <laughs> shu tomondan qaraganda a muammo endi boyagi sharoitni ta'minlab berish hmm, juda yam katta energiya kerak qizdirish kerak juda kuchli ushlab turish kerak uni boyai chunki misol uchun yadro reaktoridagiga o'xshab qanaqadir katta qo'rg'oshin boksni ichiga qo'yib qo'ysangiz u darajadagi nimada shunchaki eritib chiqib ketib qoladi boyagi gazingiz hech qanaqa reaksiya bo'lmaydi eng hozir mana tokomak deyishadi magnitniy лaвушка qilishadi katta katushkalar magnit maydon qilib turadi boyagi magnit maydon ushlab turadi qizdirilgan vodorod gazini и undin tashqaridan yana qo'shimcha qizdirishadi har xil yo'llari bor yaqinda mana samaradorlikni sal oshira olishdi kuchli lazer nimalari impulslar bilan qizdirish muammo hozir o'sha e narsa aynan bizni boshqara oladigan bir qanaqadir yopiq sharoitda to'xtovsiz ushlab turish o'sha boyagi holatni reaksiya ro'y berishi uchun kerak bo'lgan shuni eplab bo'lmayapti hozircha ну mumkin qilish lekin biza unga sarflaydigan energiyamiz boyagi reaksiyadan oladigan energiyamizdan ko'ra ko'proq edi minusga hozircha minusga ishlab turibmiz a shunaqa teoriya gipoteza bormi masalan atom reaktori ajratadigan kuch orqali vodorodni kuchini hmm, chiqarib yo'q uni ushun atom reaktorini portlatib turishingiz kerakda uh -huh. to'xtamasdan shunchalik <laughs> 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 ko'p kuch kerak a tushunarli tushunarli ya'ni agarda xulosa qiladigan bo'lsak atom reaktori bu ta'sir ta'sir reaksiyaga kirishgandan keyin kuchni chiqarib yuboradigan narsa va uni shunchaki ushlab turish kerak tinchlantirib turish kerak <coughs> va shu tinch sal pal tinchlangan ko'rinishda energiyasini chiqarib olish <coughs> mumkin o'zi o'chib qolmaydi uni наоборо tinchlantirish kerak <coughs> vodorod energiyasi energiya chiqarish uchun uni razgon qilib turish kerak <coughs> bo'lmasa shunchaki o'chib o'chib qoladi qoladi hech nima tinchlantirish kerak emas va ana shu jarayonni amalga oshirish uchun juda ham ko'p energiya o'zi sarflanadi va ana shu sarflanadigan energiya siz aytganingizdek vodorodn hozircha chiqaradigan energiyasidan ko'proq ko'proq mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. o'sha şey yaqinda bir rosa shov bo'ldi nimaga birga bir qil bir olishibdi ya'ni energiya enegiaolanyotgan energiya bir xil lekin unda ham faqat o'sha isitishda lazer bilan isitishadi u, u, u ularni qilgani o'sha şey lazerni yeb turgan energiyasi reaksiyada ajralgan energiya ajral bilan bir xil undan mm -hmm. tashqari boyagi atrofida sovutib turishingiz boshqasi ularga ketadigan energiya hisoblanmayapti buy mm -hmm. ularni ham mm hisobga -hmm. olsangiz baribir minus bo'lib turibdida mm -hmm. lekin progress bor demak no, progress bor aha aha a oh, bu qachon bo'ldi bir yil bo'lmadimi hali manimcha yarim yil oh. bo'ldimikan eken... katta yangiliklardan oh. bu ham mana bo'liana uh, yaqindagina qanaqadir muhim progressga erishdi endi agarda o'sha sovutish uchun e nima e, deydi tashqi o'sha boshqa yana mm -hmm. sarflanadigan energiyani yana erishsa va undan ozgina yana oshsa уже plusga chiqadigan mm -hmm. bo'lamiz endi u qancha vaqt oladi qachon bo'ladi bir nima deyish qiyin lekin mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. tabiatda o'z uz o'zidan bo'ladi yulduzlarni ichida chunki endi milliard milliard tonna vodorod o'zini og'irligini hisobiga ham siqilib turib markazda boyagi sharoit bo'ladi qizib ketadi katta bosim bo'ladi mm -hmm. yerda qiyin uni olish bizani ko'zimiz bilan atom atomniy reaktor mana shu hop tushundik atomlar bo'linganda chiqadigan energiyadan biz o'sha kuch olamiz energi, energiya o'sha energiyasini ishlatamiz chiqindilarchi çı, o'sha chiqindilar o'zi nima deb paydo bo'ladi ya'ni ə, nimani evaziga paydo bo'ladi chiqindilar va nega ular unaqa xavf shunchalik xavfli masalan o'sha yoqilg'i qilib ishlatayotgan elementingiz uran bo'lar yo plutoniy bo'lar hozir boshqa nima lantonidlardan qaysilarnidir ishlatishadi parchalanadi parchalanadi deganimiz bitta yadro ikki bo'lakga ajraladi u bo'laklarni har bittasi yengilroq qanaqadir endi uranga nisbatan yo plutoniyga nisbatan yengilroq elementlarni yadrosi ularni o'zi ham radioaktivda yoqilg'i sifatida ishlatish uchun yetarli emas minusga kirib ketasiz lekin shunchaki tashlab qo'ysangiz ham atrofni zaharlab yotaveradi odatda o'sha qo'rg'oshin konteynerlariga yopib turib maxsus joylarga olib borib to'plab ko'mib qo'yishadi qachondir joy tugaydi uni to'plashga тоест demak shu deb o'zi chiqindilar paydo bo'ladi chunki masalan bu chiqindilar nimani evaziga paydo bo'lishini darrov ham tushunmaydida odam agarda sohada bo'lmasa o'shanga mm -hmm. so'radim odamlarga сразу tushunarli bo'lishi uchun hozir mana shu narsani gaplashganimizda ya'ni vodorod energiyasini olish uchun shundoq ham ko'p energiya sarflanishini aytganimizdan keyin bitta narsani eslab qoldim mana aytdingiz yulduz portlashi va o'zi katta portlash vodorod deb yo'q katta portlash u umuman boshqacha u yerda umuman o'zi portlash degan so'z ham shunchaki boyagi sal drama qo'shish uchun qo'yilgan chiroyli mm -hmm. nom bo'lishi uchun u katta portlashni portlash jarayoniga aloqasi yo'q aslida aha так katta portlash um, bo'lmasa tushuntirib yuborsangiz uh, endi qanaqa reaksiyalar judayam bir kichkina hajmda edi biz mm -hmm. biladigan butun koinot mm -hmm. keyin birdan kattalashib no, boshladi ko'rinishidan xuddi haligi portlash payti masalan otilib chiqadimi o'shanga o'xshaydi а olganda shuning uchun demak yulduz haqida gapirayotgan ekanmizda yulduzlar portlash deb endi u ham mana mana bu termoyadro reaksiyalari bu yulduzni portlashi emas shunchaki yulduzni oddiy ishlab turgan paytida ichida bo'ladigan jarayon mana hozir quyosh yonib turibdi o'sha vodorodni geliga aylanishini hisobiga yonib turibdi va vodorodni geliyga aylantirishini ta'minlab turadigan energiya bu bu quyoshni o'zini og'irligi gravitatsiyasi mm -hmm. markazida o'sha şey, ma'lum bir hajmda juda katta bosim katta harorat bo'lib turibdi chunki atrofidagi hamma qatlamlar markaziga tomonga bosib turibdida shuni mm hisobiga -hmm. e, va mana shunaqa jarayonni biza qaytarishimiz uchun juda judayam ko'p energiya sarflashimizga to'g'ri keladi tushunarli tushunarli a mana shuncha vodorod energetikasi haqida gapirdik aes haqida gapirdik ya'ni odamlar boshida inish isish uchun nim yog'och yoqqan keyin energiya ajratish uchun там ko'mir yoqamiz mm -hmm. nega odamzod mana shu energiya turlariga ya'ni yangi energiya ajratadigan turlarni o'ylab topishni izlashni boshlagan Uh, energetika muammosi nimada o'zi endi o'tin tugab qoladi ну no, qahon да u <laughs> tushunarli <o, o>, <laughs> ko'mir bilan ko'mir uh, neft tabiiy gaz bular hamam bir qanaqa million yillar davomida shakllangan boyagi dinozarlarni o'liklar tugaydi да bizar ularni yoqib tashlayapmiz qaytadan yangi zapas hosil bo'lishi uchun yetarlicha vaqtimiz yo'q пrрaм <laughs> yoqib ketdi mana shu gapingiz manga ani neft dinozavrlarni qoldiqlaridan hosil bo'lgan degan katta anaqa shovqin bo'lib ketganku o'sha payt shunaqa deganimda dinozavrlar bo'lmagan faqat dinozavrlarni emasku н umuman o'sha boshi butun bir geologik davr nomi o'sha uglerod karbon davri deyishadi да o'sha paytda katta zapaslari hosil bo'lgani hisobiga bu haligi hamma tushuntiradigan javob o'zi nega man bu savolni sizga berdim chunki endi bitta narsaga olib bormoqchiman mana atom energiyasini ishlatayotganimizda yoki vodorod energiyasini ishlatishni boshlaganimizda mana shunaqa energetika muammosiga yana bir marta duch kelib qolishimiz mumkinmi mə? qanaqadir teoriya bormi shu bo'yicha qachondir hoynanhoy uran ham plutoniy ham boshqa reaktorlarda ishlatiladigan elementlar ham tugasa keraku qo... lekin ularni uh, misol bir kilo neftdan oladigan energiyangiz bilan bir kilo urandan oladigan energiyangiz solishtirib bo'lmaydigan darajada farqi bor uh -huh. ancha sekinroq sarflanadi yani и ancha ko'proq energiya beradi uh -huh. ularni uh -huh. zapaslari ham ancha ko'proq vodorodku uh -huh. uh -huh. umuman koinotni to'qson foizi adashmasam to'g'ri esimda bo'lsa vodorod agarda abstraksiyaga beriladigan bo'lsak haligi uzoqga qaraydigan bo'lsak um, vodoroddan mana vodorod bu hozircha o'ylashim bo'yicha eng ideal uh, manba to'g'rimi ma? biz uchun Ener energiyani manbasi agarda qo'llasak agar, uddalasak agarda a undan tashqari yana qanaqadir manba bormi ma? mana man, shu darajadagi zo'r shu darajadagi chiqindisiz uh, shu darajadagi samarali shuni keyingi bosqichi bor u ham yulduzlarni ichida bo'ladigan narsa endi geliy qo'shiladida litiyga aylanadi temirga yetib bormagunimizcha hosil bo'lgan yengil elementlarni yana sintez qilib turib yana og'irroq element olib borish mumkin endi hozir vodorodni o'zi shuncha muammo bo'lib turibdi u geliy kishi boshlashi uchun kerak bo'ladigan sharoitni yaratish o'zi ham bitta masala u qachondir balki duch kelib qolar uzoq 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 ajdodlarimiz avlodlarimiz balki o'sha paytda a po'lat aka aytganlarided bular ungacha agar odamlar yo'q bo'la arxiv bo'lib ketadi u payi да po'lat aka rahmat kattakon bu birinchi padkastimizni mehmoni o'shanda o'zi podkastlarni uncha yaxshi olib borishni bilmasdim chunki endi kirishni boshlagandim hozir mana mazza qilib gaplashdim judayam unda ham mazza qilib gaplashguvdim просто bu safar erkinroq o'tiribman bemalolroq va aynan o'zigizn sohangiz bo'yicha gaplashdik shuning uchun vaqt ajratganingiz uchun yana bir marta katta rahmat uchun rahmat ha hozir yana bir marta uchrashib там chekib kelganimizdan keyin yana yangi mavzu o'ylab topamiz deb o'ylayman va keyingi safar yana qanaqadir qiziqarli mavzuda gaplashamiz degan umiddaman شنگر رحمت کتکا.